Assalamu alaykum. Captiva avtomobilini tuman kasiga, bilijnisiga hamda darnisiga LED tusunovka qildik. Mabodo shunaqa yorq yonadigan LEDli kerak bo'lsa, aloqaga chiqsangiz, chiroyli qilib tusunovka qilib beramiz. Har bir LEDimizning komplekti $15 turadi. Xudo xolasi aloqaga chiqsangiz, chiroyli qilib qo'yib beramiz. Bilijnini bitta yoqamiz. Darnimarga qilamiz. Darniki zo'lana ovozdi. Tumanga qo'shib. Tumangani o'chirib yoqamiz. Yoqamiz. Tumangani yoqqanda yaqinroq joylangan, yana ham cho'tkiroq ovoz. Kimga shunaqa LED kerak bo'lsa, aloqaga chiqsangiz. Çoğun kulüp sınıf sınıf şey hareket edin.